مقداد زد. اوه. آره نایه مقداد آزاد. Tehron osmonida jang, Dubayda portlashlar, Yaqin Sharq tarixidagi eng xavfli eskalatsiya boshlandi. Bayden Trampni tanqid qildi. AQSh ichida urush bo'yicha siyosiy jang boshlandimi? Xitoy Eronga yordam berishga tayyorgarlik ko'rmoqda, CNN. Muhammad bin Zayd Al Nahyan ogohlantirdi. Biz urush holatidamiz. Birlashgan Arab Amirligi nega bunday keskin bayonot berdi? Eron urushi AQShda qurol taqchilligini keltirib chiqaryaptimi? Kurdlar Eronga qarshi qo'zg'olon ko'tarish shartini aytdi. Isroil Eron urushi Ukraina uchun ajoyib imkoniyat yaratdi. Netanyaxu uchun eng xavfli signal. Hizbulloh butun shaharni tark etishni buyurdi. Dunyo siyosatini biz bilan faol kuzatib borayotgan tomoshabinlarga assalomu alaykum. Videoga layk bosing va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Erkaklar, e'tibor qiling. Agar sizni tez-tez peshob kelishi yoki pastki qorin sohasidagi noqulay og'riqlar bezovta qilayotgan bo'lsa, yechim mavjud. Sedanachi Muxtor milliy brendidan Prostamix. Turkiyalik tajribali urolog Yunus Tur tavsiyasiga asoslangan ushbu mahsulot Turkiya an'analari va zamonaviy yondashuv uyg'unligida ishlab chiqilgan. Tarkibida 17 xil shifobaxsh giyohdan iborat kuchli formula jamlangan bo'lib, ISO va halol sertifikatlariga ega. Sog'likni ertaga qoldirmang. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Prostamixni tanlang. O'zingizga bo'lgan ishonchni qaytaring. Tehron osmonida jang, Dubayda portlashlar, Yaqin Sharq tarixidagi eng xavfli eskalatsiya boshlandi. Bayden Trampni tanqid qildi. AQSh ichida urush bo'yicha siyosiy jang boshlandimi? Portlashlar yana osmonni yorib o'tdi. Eron va AQSh Isroil o'rtasidagi urush tobora kengayib, mintaqaning bir nechta nuqtalarida bir vaqtning o'zida jangovar harakatlar davom etmoqda. Harbiy zarbalar, dronlar to'qnashuvi va siyosiy bayonotlar urushni yangi bosqichga olib chiqdi. Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi aerokosmik kuchlari Hormuzgan viloyati osmonida AQShga tegishli yana bir MK-9 Reaper droni urib tushirilganini ma'lum qildi. Hellfire raketasi qoldiqlari dronning aynan Amerika apparati ekanini ko'rsatmoqda. Bu hodisa Eron havo mudofaa tizimi hanuz faol qarshilik ko'rsatayotganini anglatadi. Shu paytda Eron hududida ketma-ket portlashlar qayd etildi. Bandar Abbos port shahri, shuningdek Isfahon, Kirmanshoh va Varamin hududlaridagi Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi obyektlarida zarbalar yuz berdi. Dehloran shahridagi chegara batalyoni ham nishonga olingani aytilmoqda. Kazvin shahrida esa Eron qurolli kuchlarining 16-zirhli diviziyasi joylashgan hududga zarba berilgani haqida xabarlar tarqaldi. Tehron ustida havo hujumlari davom etmoqda. AQSh va Isroil harbiy samolyotlari Eron poytaxtiga ketma-ket zarbalar berayotgani aytilmoqda. Bu zarbalar Eron harbiy infratuzilmasini izdan chiqarishga qaratilgan keng ko'lamli operatsiya sifatida talqin qilinmoqda. Iroq ham vaziyatdan xavotirda. Bag'dod hukumati Eron bilan chegaradagi xavfsizlikni kuchaytirish uchun Erbil tomonga qo'shimcha qo'shinlar safarbar qilmoqda. Bu mojarodan qo'shni davlatlar ham bevosita xavotir olayotganini ko'rsatadi. Fors ko'rfazlarida ham vaziyat keskin. Dubayda kuchli portlashlar qayd etildi. Xususan, Dubay Marina portida portlash ovozlari eshitilgan. Shu bilan birga Eron ommaviy axborot vositalari AQShning Kuvaytdagi harbiy bazasidagi radiolokatsion minorasiga Shahid droni zarba berganini ko'rsatuvchi tasvirlarni e'lon qildi. Urush faqat harbiy front bilan cheklanmayapti. Suriyada esa g'ayrioddiy holat yuz berdi. Qamishli yaqinida tushgan Eron raketasining parchalarini bir fermer 80 dollarga metallolomga topshirgani haqida xabar tarqaldi. Bu urush qoldiqlari mintaqaning oddiy hayotiga ham kirib kelganini ko'rsatadi. G'arbiy sohilda ham keskinlik oshdi. Isroil armiyasi va falastinliklar o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lib, kamida 3 kishi halok bo'ldi. Xalqaro siyosatda esa qarama-qarshi bayonotlar kuchaymoqda. Ispaniya bosh vaziri Pedro Sanchez AQSh va Isroil harakatlarini tanqid qilib, Ispaniya bu pozitsiyada yolg'iz emas, balki birinchi bo'layotganini ta'kidladi. AQSh sobiq prezidenti Bayden ham Donald Tramp siyosatini tanqid qilib, mamlakat juda xavfli davrga kirib qolganini aytdi. Biroq prezident Donald Tramp keskin ritorikani davom ettirmoqda. U Eronni Yaqin Sharqning sobiq bezorisi endi mag'lub bo'ldi deb atadi va yana og'ir zarbalar berilishini ma'lum qildi. Pentagon esa B-52H strategik bombardimonchisini aks etgan videoni e'lon qilib, zarbalar yanada kuchayishi mumkinligini aytdi. Tramp yana bir bayonotida Buyuk Britaniya urushga kech qo'shilayotganini tanqid qilib, bosh vazir Kir Starmer hukumatining istehzoli tarzda esladi. Uning so'zlariga ko'ra, AQSh va Isroil allaqachon g'alaba sari ketmoqda. Shunday qilib, mojaroda yangi va xavfli manzara shakllanmoqda. Dronlar osmondan urib tushirilmoqda. Portlar va harbiy bazalar zarba ostida. Siyosiy maydonda esa ittifoqchilar va tanqidchilar saf tortmoqda. Urush endi faqat jang maydonida emas, diplomatiya, iqtisodiyot va global siyosat markazlarida ham davom etmoqda. Xitoy Eronga yordam berishga tayyorgarlik ko'rmoqda. CNN. AQShda Xitoy Eronga moliyaviy yordam ko'rsatishga, shuningdek raketalar uchun ehtiyot qismlar yetkazib berishga tayyorgarlik ko'rayotganiga oid razvedka ma'lumotlari bor. Bu haqda CNN o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Xitoy o'z qo'llab-quvvatlovida ancha ehtiyotkor, u urush tugashini xohlaydi. Chunki urush uning energiya ta'minotiga tahdid solmoqda, deydi telekanal suhbatdoshlaridan biri. The Washington Post manbalariga ko'ra, Xitoy Eron bilan mustahkam aloqalarga qaramay, hozircha ushbu mamlakatga yordam ko'rsatmayapti. The Washington Postning qayd etishicha, Yaqin Sharq davlatlaridagi Amerika harbiy obyektlariga oid ma'lumotlarni Eronga Rossiya tomoni taqdim etmoqda. Hozircha Rossiya tomonidan ko'rsatilayotgan yordamning aniq ko'lami va chegaralari ma'lum emas. Biroq manbalarning ta'kidlashicha, urushning birinchi haftasida Eronning Amerika nishonlarini mustaqil ravishda aniqlash va kuzatish qobiliyati sezilarli darajada zaiflashgan. Aynan shu bo'shliqni to'ldirishda Rossiyaning razvedka ma'lumotlari muhim rol o'ynayotgan bo'lishi mumkin. Muhammad bin Zayd Al Nahyan ogohlantirdi. Biz urush holatidamiz. Birlashgan Arab Amirliklari nega bunday keskin bayonot berdi? Eron hujumlari tufayli BAA urush holatida bo'lib turibdi. Ammo bu vaziyatdan avvalgidan kuchliroq chiqib ketadi. Bu haqda Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti Muhammad bin Zoid Al Nahyan ma'lum qildi. U mamlakat qurolli kuchlariga ushbu urush paytidagi roli uchun minnatdorlik bildirdi va kuchlar tizimlarini sharaf xizmatlari uchun maqtadi. Prezident xorijiy rezidentlarning BAAga qo'shgan hissasini ham yuqori baholadi. Biz urush holatidamiz va men ularga o'z burchimizni bajarishga va'da beraman. Bu vaziyat bizga majburan yuklandi va biz o'zimizni, oilalarimizni hamda mamlakatimizni himoya qilish uchun harakat qilmoqdamiz, dedi prezident. Siyosatchi Eron hujumlari oqibatida jarohatlangan 5 kishi, BAAning 2, Hindiston, Sudan va Eronning bir nafar fuqarosi holidan xabar oldi. Muhammad bin Zoid Ol Nahyan yaradorlar amirliklar mas'uliyatida ekaniga ishonch bildirdi. Birlashgan Arab Amirliklari jozibador, go'zal va namunali mamlakat. Ammo sizni aldashlariga yo'l qo'ymang. Birlashgan Arab Amirliklarining terisi qalin va achchiq eti bor. Bizni yutib bo'lmaydi, dedi prezident. Eron urushi AQShda qurol taqchilligini keltirib chiqaryaptimi? AQShning Eronga qarshi harbiy amaliyoti ittifoqchi davlatlar orasida jiddiy xavotir uyg'otmoqda. Yevropa va Osiyo mamlakatlari Vashington urush davomida katta miqdorda o'q-dorilar sarflayotgani sababli buyurtma qilingan qurollar kechikishi yoki umuman yetkazib berilmasligidan sarosimaga tushmoqda. Bu haqda Politico yozdi. Ayrim yevropalik amaldorlar Rossiyadan ehtimoliy tahdid fonida mudofaa zaxiralarini tiklashga harakat qilayotgan bir paytda AQSh tomonidan o'q-dorilarning katta qismi Eronga qarshi operatsiyalarda ishlatilishi ularning xavfsizligiga ta'sir qilishi mumkinligini ta'kidlamoqda. Osiyoda esa bu holat Xitoy va Shimoliy Koreya kabi raqib davlatlarni yanada faollashtirishi mumkinligi haqida taxminlar bor. Manbalarga ko'ra, Pentagon armiyasi so'nggi kunlarda aniq nishonga uradigan texnikalar, Patriot tizimlari uchun tutuvchi raketalar hamda Tomahawk kabi yuqori texnologiyali qurollarni katta miqdorda ishlatmoqda. Bu esa AQShning o'zida ham o'q-dorilar zaxirasi masalasini kun tartibiga chiqargan. Shu bilan birga Vashington mudofaa sanoati kompaniyalari bilan ishlab chiqarish hajmini oshirish bo'yicha muzokaralar o'tkazayotgani aytilmoqda. Ammo ekspertlar murakkab raketalar va havo mudofaa tizimlarini qisqa vaqt ichida ommaviy ishlab chiqarish oson emasligini ta'kidlamoqda. Kurdlar Eronga qarshi qo'zg'olon ko'tarish shartini aytdi. Eronning Kurdiston Erkin Hayot partiyasi qurolli a'zolari allaqachon Eron hududida va qo'zg'olonga shay. Biroq ular AQSh qo'llab-quvvatlashisiz harakat boshlamaydi. Bu haqda partiya hamraisi Amir Karimi X nashriga ma'lum qildi. O'tmishda ikki yirik qo'zg'olon qo'llab-quvvatlovsiz qolib ketdi. Bu esa rejimga o'z mavjudligini uzaytirish imkonini berdi, deydi u. Karimi shuningdek tashkilot AQSh rasmiylari bilan aloqada ekanini, ammo Isroil hukumati yoki uning Mossad razvedka xizmati bilan aloqasi yo'qligini ma'lum qildi. RGAKning jangovar qanoti Sharqiy Kurdiston mudofaasi deb ataladi. 2000-yillarning boshidan beri u Eronda kurd muxtoriyatini o'rnatish maqsadida Eron hukumati bilan qurolli mojaro olib bormoqda. Turkiya, AQSh va Eronning o'zida HRK terrorchi tashkilot deb ham ataladi. Bizning baholashimizcha, yer usti qo'shinlarsiz rejimni o'zgartirish imkonsiz va bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, AQSh bu hududlarga qo'shin yubormayapti, deydi Iroq kurdlari vakili bo'lgan ismi oshkor etilmagan mulozim. Ma'lumot uchun, Kurdiston Erkin Hayot partiyasi Erondagi kurdlarning madaniy va siyosiy huquqlarini himoya qiluvchi hamda o'z taqdirini o'zi belgilash uchun kurashuvchi kurd harbiy siyosiy tashkilotidir. U Turkiyadagi Kurdiston ishchi partiyasining Erondagi analogi hisoblanadi. Isroil-Eron urushi Ukraina uchun ajoyib imkoniyat yaratdi. AQShning Eronga qarshi harbiy amaliyoti Pentagon va Ukraina o'rtasida muhokama qilinayotgan dron texnologiyalari bo'yicha kelishuvga tezlik qo'shdi. Vashington Kiyevning dronlarga qarshi kurashda to'plagan tajribasidan foydalanishni ko'rib chiqmoqda. So'nggi paytlarda Rossiyaning Shahid turidagi dron hujumlariga qarshi kurashish jarayonida Ukraina arzon va samarali to'xtatuvchi dronlar hamda boshqa usullarni ishlab chiqqan. Eron ham shunga o'xshash arzon dronlardan faol foydalanayotgani AQSh va uning ittifoqchilari uchun jiddiy muammoga aylangan. Masalan, arzon dronlarni yo'q qilish uchun qimmatbaho raketa tizimlaridan foydalanish iqtisodiy jihatdan samarasiz ekani aytilmoqda. Manbalarga ko'ra, Pentagon va Ukraina o'rtasida texnologiya almashish bo'yicha muzokaralar qariyb bir yildan beri davom etadi. AQSh harbiy vakillari yaqinda Kiyevga tashrif buyurib, sinovdan o'tgan dronlarga qarshi texnologiyalardan qanday foydalanish mumkinligini muhokama qilgan. Ukraina uchun bu muzokaralar muhim diplomatik imkoniyat sifatida baholanmoqda. Kiyev AQSh va boshqa hamkorlarga o'z tajribasini taklif qilish orqali qo'shimcha moliyaviy va harbiy yordamga erishishni maqsad qilgan. Netanyaxu uchun eng xavfli signal: Hizbulloh butun shaharni tark etishni buyurdi. Livanda Eron tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan Hizbulloh harakati 7-mart kuni Isroil shimolidagi Livan bilan chegara yaqinida joylashgan shahar aholisiga ogohlantirish berdi. Bu haqda guruh bayonotiga tayanib Al Arabiya xabar berdi. Guruh chegara chizig'idan bor yo'g'i bir necha kilometr uzoqlikda joylashgan shahar aholisini uylarini tark etib, janubga qarab ketishga chaqirdi. Biroq bayonotda ushbu hududga nisbatan qanday aniq choralar ko'rilishi rejalashtirilgani ochiqlanmadi. Ogohlantirish: Kiryat Shimona shahrining barcha aholisidan zudlik bilan evakuatsiya bo'lish so'raladi. Janubga yo'l oling, deyiladi bayonotda. Livan 2-mart kuni Hizbulloh tomonidan Isroilga raketa va dronlar uchirilishi ortidan AQSh, Isroil va Eron o'rtasidagi keng ko'lamli urush girdobiga tortildi. Bunga javoban Isroil armiyasi Livanning janubiy sharqiy hududlari va Bayrut yaqiniga shiddatli havo zarbalarini berdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.